Bo'lgan voqea kelin tilidan hikoya qilinadi. Qaynonam yumizga sovchi bo'lib kelganlarida udumga ko'ra choy olib kirdim. Salom berdim-u, chiqib ketdim. Ko'zimga o'ta sodda, o'ta g'arib bo'lib ko'ringandilar o'shanda. Keng, katta ro'mol o'rab olgan, atir upalarsiz, yasan tusansiz edilar. Hech sovchi bo'lib kelganlarning ichida bunaqasini ko'rmagan edim. Sovchilar ketgach onam, "Manzilimizni kim bergan ekan-a?" so'rasam, "Omonat" dedi. "Umuman bizni oilaga to'g'ri kelmaydi-ku." Anavi o'ralgan ayolni oldida juda yomon uyalib ketdim ahvolimdan. "Oldi yopiqroq kiyim kiyib chiqay desam, tuzukroq kiyim ham yo'q ekan aksiga olib," dedilar astoydil xijolat bo'lib. Men ham onamday xijolat bo'lgandim o'shanda. Uyimizga o'ralgan sovchi kelishi yetti uxlab tushimizga kirmagan. Biz ruslashgan, o'ta zamonaviy oila bo'lganmiz. Bemalol shortik mayka deysizmi, mini yubka deysizmi kiyib yuraverganmiz. Lekin qaynonam sovchi bo'lib kelib, bizni ancha uyaltirib ketgandilar o'shanda. "Bu ayol boshqa kelmaydi, bizni ularga to'g'ri kelmasligimizni bildi," dedilar onam. Lekin qaynonam ko'p o'tmay yana keldilar. "O'g'lim olib kelgandi. Agar rozi bo'lsangiz, o'g'lim qizingiz bilan ko'rishib, gaplashib ko'rsa, nima deysiz shunga?" dedilar qaynonam. Onam hech narsaga tushunmasalar-da, shoshib qolganlaridan rozi bo'ldilar. Chunki men kelgan sovchilar bilan yo restoranda, yo kafeda, yo parkda uchrashganman. Bunisi bilan uy ichida uchrashim onamni ham, meni ham shoshirib qo'ygandi. Buning ustiga tuzukroq, yopiqroq kiyimim ham yo'q edi. Men o'z kutubxonamda uchrashadigan bo'ldim. Yigitlarning oldida hech bunaqa yomon ahvolga tushib uyalmaganman. Kiyimlarimdan xijolat bo'lmaganman. Lekin bunisini oldida qani endi to'g'ri o'tira olasan? Ko'zimni yerdan uzmay, yubkamni pastga tortaveraman, tortaveraman. "Yaxshimisiz?" "Ha, rahmat. Bo'ldi-da endi. Tinch qo'ying o'sha yubkani. Pastga qarab tortaverib, yirtib yubormang. Foydasi yo'q. Baribir uzun bo'lib qolmaydi." Yer yorilmadi-yu, o'sha yer qariga kirib ketmadim. Nima savollar berdi, nimalar dedim eslolmayman. Umrimda bunaqa hayajonlanmaganman. Ertasi kuni qaynonam onamga qo'ng'iroq qilib, men ma'qul kelganimni, meni javobim ham ularni qiziqtirayotganini aytdilar. Eshitib, to'g'risi yuragim hapqirib joyimda o'tirolmay qoldim. Ammo ota-onamga bildirmadim. Otamlar ishda bo'lganlari uchun kuyov ko'rardan quruq qolgandilar o'shanda. "Ertaga yigit kelsin, men bir ko'ray, gaplashib gap so'zini eshitay," dedilar onamga. Onam bilan yugurgilab bozorga tushdik. Ikkimiz o'zimizga yopiqroq ust bosh olib chiqdik. Ichimdan ko'nglim o'sha yigitga ketgan edi. Onamga indamadim, lekin hayajondan o'lib qolishimga sal qolayozgandi. Dasturxon tuzadik. Bor mahoratimni ishga solib, pishiriqlar pishirib tashladim. Otamlar osh damladilar. Chuchvara qildik. Aslida bunaqa ovqatlar biznikida kamdan-kam qilinar edi. Asosan yengil ovqatlar, mevalar yeyilardi. Ular kelishdi. Soatni kutaverib o'lib qolishimga ozmos qolgandi. Qaynonam, kuyov, qaynonamning ukalari ancha gaplashib o'tirishdi va kuyovning iltimosi bilan bizni yana bir marta uchrashtirishdi. Oldingi uchrashuvda sochlarim yoyilgan, bir qarich bo'yalgan tirnoq, mini yubka, oldi ochiq koftada ko'ringan bo'lsam, ikkinchi uchrashuvda onam bilan bozordan olgan hamma yog'i yopiq kiyimni kiyib o'tirdim. Orqaga qilib sharaf ham bog'lab oldim. Kirishlari bilan salom berdim. Oldingi uchrashuvda salom bermagandim. Aqlimga ham kelmagan edi. "Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Bo'larkan-ku shunaqa kiyinsa, binoyida yarashibdi. Oldingi safar o'zingiz ham rosa qiynalib ketgan edingiz. Kalta-kulta narsalarda. Ko'rib xursand bo'ldim. Mashalloh. Yana nimalar dedi? Men nimalar dedim? Hammasini unutdim." To'y roziligini berdik. Onam bir-birini yaxshilab tanisin, keyin to'y bo'lsin deb taklif kiritdilar. Qaynonam to'ydan keyin bir-birini taniyveradi.
nikohsiz aylanib yurishlari zarardan boshqa narsa emas deb to'yni tezlatish taklifini o'rtaga tashladilar. Otamlarga ham ma'qul keldi shu taklif. Menga-ku hammadan ham ko'proq yoqqandi bu taklif. O'zi otamlarga boshidan bu oila yoqqan edi. Amakimlar bilan borib surishtirishganda hamma maqtagan ekan. Ayniqsa kuyovini. To'y tayyorgarliklari boshlanib ketdi. Onam faqatgina idish tovoq qildilar. Qolgan hamma narsalarni kuyov tomon qiladigan bo'ldi. Boshidan qaynonam shu shartni qo'ygandilar. ZAGSdan o'tgach, shu bilan to'yga bir hafta qolganda kuyov bilan ko'rishdik. Mahrga nima olib berishlarini so'radilar. Hech narsani tushunmadim. Mahr degan so'zni endi eshitishim edi o'shanda. Keyin chiroyli qilib tushuntirib berdilar. Og'zim ochilib qoldi. Istagan narsamni so'rashim mumkin ekan. Dubayni aylantirib kela qoling. Subhanalloh, Dubaydan tuzukroq narsa yo'qmi so'rashga? Mayli, olib boraman. Yanachi? Shoshib qoldim. Demak, yana narsa so'rasam bo'larkan. Mashina. Menga tegsangiz, ko'chaga faqat o'zim olib chiqaman deb boshdan shart qo'yganman. Rozi bo'lgansiz. Mashina haydatmayman. Hajga olib boraman. Bo'ladimi? Bo'ladi, dedim u. Haj qayer edi deb o'ylashga tushdim. Nikoh o'qildi. Nikohning ertasi kuni erim meni olib ketgani keldilar. To'yga bir hafta bor. To'y ko'ylak olgani bordik. Sipo, yopiq ko'ylak tanladik. Tilla do'konga kirdik. Olma suzuk olib, "Bu sovg'a, to'y kuni taqib oling," dedilar. So'ng Chorsudagi kitob do'konga olib kirdilar. Namoz, nikoh, tavba, o'lim haqidagi kitoblardan tanlab olib, qo'limga tutqazdilar. O'qib o'rganib turing. Tushunmaganingizni to'ydan keyin tushuntiraman inshaalloh. O'qishni avval tahoratdan boshlaysiz, dedilar jilmayib. Uyga keldim. Ota-onam hamma ishni tashlab, kitob tutishga tushib ketishdi. Biz o'zimizni musulmon sanasak-da, lekin g'ayri dinlardan farqimiz yo'q edi. Bizda umuman zarracha musulmonlik alomati bo'lmagan. Faqatgina o'liklarimizni musulmonlarga xos tarzda ko'mganmiz xolos. O'zimizni musulmon deb yurganimizga kitob varaqlab uyalib ketdik. Uyimizda mehmonlarga atalgan shampan, vino, viski har doim hozir va nozir turgan. Joy namoz, tasbih topilmasa-da, shaytonning suvi topilar edi. Lekin shunga qaramay, otam ham onam ham islomiy hayotda yashaganlarni qattiq hurmat qilishar edi. Dindorlarga nisbatan qalblarida chirkinlik bo'lmagan. Men o'zimga taalluqli nikoh kitobini oldim-u, xonamga kirib ketdim. To'y. Katta to'yxonaning yuqori qavatini erkaklar uchun, kirish qavatini ayollar uchun hozirlashibdi. Men mashinadan tushaman, kuyov oyog'imni bosadi, gul tutqazadi va birga yetaklashib kirib ketamiz deb xayol qilgandim. Yo'q, unday bo'lmadi. To'yxonaga meni ayollar olib kirdilar va to'rda ayollar bilan o'tirdim. Kuyovni ko'rmadim. To'y tugadi. Juda chiroyli o'tdi. Bosh og'riqlarsiz, baqir chaqirlarsiz. Biz tomondan 20 taga yaqin ayollar yotib qolishdi. Qaynonam iltimos qilib olib qolibdilar to'g'rirog'i. Shunga oldindan tayyorgarlik ko'rishgan ekan. Tun. Kuyov bola yarim kechasi nim tabassum bilan kirib salom berdilar. O'rnimdan turib men ham salom berdim. Kuttirib qo'ymadimmi? Men ham shoshganimdan xijolatdan "Yo'g'e, kutmayotgandim" dedim. Unda "Nega uxlamasdan o'tiribsiz?" Nima deyishimni bilmay kulib yubordim. Duxoba qutida qo'limga sovg'a tutqazib, "Bu sizga arzimasa ham. Ko'p kuttirib sog'intirganim uchun" dedilar. Yoqimli jilmayib ochib qaradim. Tilla zanjir ziragi bilan edi. Yoqdimi? Ha, albatta. Lekin sizga sovg'a tayyorlamagan edim. Meni uyaltirib qo'ydingiz dedim, astoydil uyalib. Er-xotin ahil inoq yashasak, o'sha menga sovg'a dedilar. Yelkamdan quchib. "U bu narsa yedingizmi?" "Ha, yedim. Negadir meni qornim ochdi. Keling, dasturxonga bir gaplashib choy ichamiz." Men biroz avval xolam bilan choy ichib, qornimni to'yg'azib olganim uchun hech narsa yemasdan kuyovni tomosha qilib o'tiraverdim. Ana bu kuni uyingizda adangiz bilan ko'rishgani borganimizda
Dasturxondagi pishiriqlarni kim pishirgan edi? Sizmi? Ha deb boshimni qimirlatib qo'ydim. Mashalloh, juda mazali bo'lganidan mazasi hali ham og'zimda turibdi. Meni tasavvurimda dindor erkaklar qo'pol, muomala bilmaydigan, xasis, qovoq tumshug'i osilgan, kulmaydigan, ayollarga chiroyli muomala qilmaydigan kishilar edi. Lekin qattiq adashganimni sovchi bo'lib kelishganda bilgandim. Go'zal muomalali, hazilkash, ochiq, samimiy irim birinchi uchrashuvda o'zlariga rom qilib qo'ygan edilar. Bir meni emas, otamlarni ham. Choy icharkanlar kuzatib o'tirib o'zimga o'zim deyman. Insonlar naqadar adolatsiz. Har doim dinsizlar musulmonlarni juda qo'pol, xunuk qilib ko'rsatishga urinib kelishgan. Mana, qarshimda bitta dindor o'tiribdi. Nimasi yomon? Aybi nima? O'sha o'zini madaniyatli sanagan, islomdan uzoq bo'lganlardan ming marta afzal-ku. O'shalardan o'lsa o'ligi ortiq. Har taraflama go'zal. Hoy kelin poshsha, xayolimni erimning hazili buzdi. Labbay. Xo'sh, endi qachon Dubayga uchamiz? Kelin bo'lib tushganimga bir oy bo'ldi. Juda baxtiyor bo'lganman. Qaynotam og'ir vazmin, kamtar odam edilar. Bor yo'qlari bilinmas edi. Hammaga ovozlarini pasaytirib, boshlarini egib, odob bilan gapiradigan kishi edilar. Qaynonam, jonim bolam deb muomala qilganlaridan jonimdan ortiq yaxshi ko'rib qolganman. Tibbiyot oliygohining 2-kurs talabasi edim va o'qishimni davom ettirishimga hech kim monelik ham qilmadi. O'sha paytlar qaynonamning yordamlari juda katta bo'lgan. Har doim qo'llab-quvvatlab, jonim qizimlab meni yo'lga solganlar. Namoz o'qishni bir haftada o'rgandim. Hijobga ham kirishni niyat qilib, qalbimga tugib qo'ydim. Ozgina vaqt kerak edi. Islom haqida tushuncham, bilimim yo'qligi uchun avval biroz o'rganib, so'ng kirishish niyatida edim. Zo'rma-zo'raki boshqalarning gapi, fikri bilan amal qilish niyatidan yiroq bo'lganman. Kech bo'ldi deguncha xonamga kirib ketaman. Islomiy kitoblar meni o'ziga rom qilib qo'ygandi. O'qib tugatib yana deyman. Erim yana ko'tarib keladilar. Xonam kitoblarga to'lib ketgandi. Lekin meni hech kim hech narsaga majburlamasligi diqqatimni tortgan. O'zimga qo'yib berishgan edi o'sha paytlar. Erimni savollarga ko'mib tashlardim. Qo'ldan kelgancha javob berardilar. Lekin hech bir narsaga zo'rlab, majbur qilmasdilar. Hujjatlarimiz tayyor bo'lgach, 20 kunga Dubayga uchib ketdik. Turmush o'rtog'imga qaraganimda ko'zlarim quvonchdan porlab ketardi. Juda samimiy, mehribon va o'z navbatida hazilkash edilar. Siz juda yaxshisiz. Umrimning oxirigacha xizmatingizni qilishga tayyorman. Nasib qilsa, farzandlarimning otasi bo'lasiz. Farzandlarim dunyodagi eng baxtli bolalar bo'lishadi. Chunki sizdek otasi bo'lgani uchun. Ha, inshaalloh. Hali hammasi oldinda. Farzandlarimning onasi ham eng yaxshi ona bo'ladi. Hamma farzandlarimning onalari yaxshi bo'lishadi inshaalloh dedilar u sekin ko'z qiri bilan qarab qo'ydilar. Bunaqa hazillarga o'rganmaganman. Qovoq tumshiq qildim-u, grafinda turgan suvni yuzlarga sepib yubordim va ochlik e'lon qildim. Tashqariga chiqib ketsalar, tez u bu narsa yeb olaman-u, kelishlari bilan ochlardek o'tiraveraman. Yaxshi qiz, yarashaylik, zerikib ketdim. Yo'q, tamom va salom. Musulmonlar 3 kundan ortiq arazlab yurishlari mumkin emas. Biz er-xotin bo'lsak, uning ustiga yangi kelin-kuyov bo'lsak, uning ustiga Dubayda bo'lsak, uni ustiga mehmonxonada bo'lsak, uni ustiga bir xonadamiz, yarashamizmi? O'girilib kitob o'qigan kishidek kitob varaqlayman. Hoy kelin poshsha, hazillashdim-ku. Farzandlarimning onasi bitta bo'ladi. Bo'ldimi? Bitta bo'ladi. Nima qilsam ekan, yarashishimiz uchun tilla taqsammikan? Shu yerda sharaqlab kulib yubordim. O'g'il farzandli bo'ldik. Quvonchdan yer u ko'kka sig'magandik o'shanda. Qaynotamlar ismini yaxshi niyatlar bilan Usmon qo'ydilar. Men ortiq Qur'on o'qishni yaxshi o'zlashtirib olgandim hisob. Qaynonamlar sabr va toqat bilan o'zlari Qur'onga tushirib qo'ygandilar.
Qur'onni qiynalmay yaxshi o'qiydigan bo'lib ketdim. Usmonim 1.5 yoshga to'lganda Zubayrim tug'ildi. Bola boqishda ko'p ham qiynalmaganman. Qaynotamlar, qaynonamlar o'z holimga tashlab qo'yishmagan. Baravar qarashib, bolalarimning katta bo'lishlariga yordam qilishgan. Zubayrim 4 yoshga kirganda Umarim tug'ildi. Turmush o'rtog'im meni arslonlarim, polvonlarim, kuragi yer ko'rmasin o'g'illarimni deb erkalar edilar. Umarim 2 yoshga kirdi. Men diplomli bo'ldim. Qancha mashaqqat, mehnat evaziga o'qib bitirgan edim. Endi men ham malakam bo'lmasa ham shifokor edim. Qaynonamlar shifokorim derdilar. 4-chi farzandimiz qiz bo'lishini istadik. Lekin Allohning irodasi. O'g'lim Abdulloh dunyoga keldi. Bu orada otamdek ko'rganim, mehribonim qaynotamlar olamdan o'tdilar. Osmonimiz qorong'ulashib, uyimizdan quvonch ketdi. Abdulloh 3 yoshga kirdi. Alhamdulillah. Qizimiz Safiya tug'ildi-yu, yig'isi bilan bizni kuldirdi. Uyimiz shodlikka to'lgandi. Hamma xursand. Ammo qalbimning yarmi bo'lgan xo'jamning ranglari biroz so'lg'in edi. Sir boy bermasdilar, lekin men ko'zlarga qarab dardlari borligini payqagandim. Kasalni yashirsang, istmasa oshkor qiladi. Turmush o'rtog'imning ranglari borgan sari so'lib boraverdi. So'rasak aytmasdilar. Qur'ondan bosh ko'tarmaydigan bo'lib qoldilar. Tahajjudlarni tark qilmaydigan bo'lib qoldilar. Nafl namoz, nafl ro'zalarni keti uzilmay qolgandi. Lekin ne dardlari borligini ayta qolmasdilar. O't pufak saratoni. Biz ancha kech bildik. Sevara, bolalarning darslari chala qolib ketmasin. Har doim qarab e'tiborda bo'lgan. Bilaman, qiyin, lekin inshaalloh mevasi shirin bo'ladi. Mendan rozi bo'lgan. Yum-yum yig'layman. Jannatda men bilan bo'lishni istasang, turmushga chiqma. Ayol jannatda oxirgi eri bilan birga bo'ladi. Yo'q, siz jonimga tekkansiz. Jannatda boshqasi bilan birga bo'lishni xohlayman desang, o'zing bilasan. Qo'llardan mahkam ushlab yig'layman. Yuzlaridan silayman. Begim, unaqa demang. Mening eng baxtiyor kunlarim siz bilan kechdi. Qanday qilib sizni boshqasiga alishtiraman? Siz mening bori yo'g'imsiz, borlig'imsiz, ishoning. Yaxshi niyat qiling, hali tuzalib ketasiz. Boshimni silaydilar, qo'llari titraydi. O'lim ertami kechmi, xohlasak ham, xohlamasak ham kelar ekan. Inson kelib ketuvchi, hech birimiz abadiy yashab qololmas ekanmiz. Turmush o'rtog'imni mol davlatimiz bilan ham olib qololmadik. Puliga ishonganlar naqadar ahmoq insonlar ekanini boshimizga dard, musibat kelganida o'zimda ko'rdim. Qattiq ishongan pulimiz hech narsaga yaramadi. Juda erta beva qoldim. Dang'illama hovlimiz huvullab qoldi. Qaynonamlar, men 5 bola. Ora-sira qaynisingillarim kelib ketishadi. Uyimizda har kuni yig'isig'i. Unutish, chalg'ish oson bo'lmadi bizlarga. Baxtimga farzandlarim bor. Ular bilan o'zimni o'zim ovutaman. Qaynonamlar, jonim, onam jigar porasi farzandi uchun yonsa ham menga bildirmaydilar. Vaqtlarini Qur'on o'qish bilan, farzandlarimga yodlatish bilan o'tkazadilar. Qaynonamlarni televizor ko'rganlarini ko'rmaganman hech. Dilni buzadi, fikrni chalg'itadi, oxiratni unuttiradi, o'limni esdan chiqartiradi derdilar. Vaqtlarini doim unumli o'tkazganlar. Men ham qaynonamlardan ko'p narsa o'rganganman. Bir kuni qizlarini chaqirdilar. Hammamizni yig'dilar. Meni ham boylab berib qo'ymagan. O'lim har onda kelishi mumkin. Sizlarga berishim kerak bo'lgan va aytishim kerak bo'lgan narsalar bor dedilar. Va barcha taqinchoqlarni o'rtamizda sovg'a qilib bo'lib berdilar. Uy joy mening nomimga o'tadigan bo'ldi. Mening xabarim yo'q. Xo'jayinim tirikliklarida meros haqqini singillarga berib qutulgan ekanlar. Qaynonamlardan Alloh rozi bo'lsin. Hamma narsani juda chiroyli taqsimlab berdilar va mening qo'limga alohida o'ralgan quti tutqazdilar. Hayron bo'lib oldim.
O'g'lim mahrga hajga olib borishi kerak edi. Nasib bo'lmadi. Sizga berib qo'yishimni iltimos qilgandi. Qizim, o'g'limdan rozi bo'ling. Haqqiga duo qiling. Qaynonamlarni quchoqlab yig'layverdim. Yig'layverdim. Alhamdulillah, yengil tortdim. Mendan keyin ham shunday ahl bo'linglar. Doim bir-biringizni qo'llab-quvvatlanglar. Farzandlaringiz olim bo'lsin, qori bo'lsin. Bir zum bo'lsa ham Allohning to'atidan chetga chiqmanglar. Xonamga kirib, hayajonlanib qutini ochdim. Ichida qator qilib taxlangan ko'k qog'ozlar bor edi. Jami 200 ming dollar va ustiga sevarimga deb zarrochkada yozilgan konvert. Konvertni ochdim. Hayajon bilan xatlarni qo'limga oldim. Xatni boshini topish uchun 10 ta varoqqa yozilgan xatlarni saralay boshladim. Xatlar tartib bilan, sabr bilan juda chiroyli yozilgan edi. Assalomu alaykum, azizim, sevarim. Xatlarimni o'qir ekansan, bilaman, ko'zingda yosh bo'lib oqaman. Yaringni yangilayman, rozi bo'l. Hayot shu ekan. Kelar ekansan, ketar ekansan. Ajaling bir onda yoningda paydo bo'lib qolganda esa, eh attang, ko'p amallarga ulgura olmay qoldim der ekansan. Yashaging kelar ekan. Sanchiqlar, og'riqlar bilan yozdim bu xatlarni. Har yozganimda yig'ladim. Haqqinga duolar qildim. Seni 5ta farzandim bilan tashlab ketishimni o'ylaganimdagi meni ahvolimga tushganlar biladi. Yig'lab menga termulgan ko'zlaringga qarganimda yashagim keldi. Allohning taqdiri, uning xohishi, irodasi. Sevaram, bilasanmi, seni ilk bor ko'rganimda samimiyliging uchun yoqtirganman. Ahvolingdan o'zimni kulgidan zo'r xushlaganman. Ayniqsa kalta kiyim kiyib olib pastga tortavergandingiz. Meni dindor deb bilganing uchun ham xijolatga qolganingni bilganman. Bu qizni olma, uylanma, eplolmaysan, buni umuman ushlab turolmaysan, ko'cha ko'rgani qiz ekan deganlar ko'p bo'lgan. Istihora qilganman. Ko'nglim sen tomon chopganda, senga islomni o'rgatishni niyat qilgandim o'shanda. Sevaram, senga uylanib adashmadim. Sen bilan yashagan kunlarim mening eng baxtiyor kunlarim bo'ldi. Sening vijdoning, ixlosing, rahmdilliging meni doim hayron qoldirgan. Ko'ngling suv kabi toza edi. Sodda eding. Dubayga borganimizda arazlaganing esingdami? O'shanda yuragim siqilgandi. Yarashmasa-chi degan xayol kelgan. Hech narsa yemay qo'ygansan. Keyin sezib qolganman. Xonadan chiqqanimda berkitib yeb olar ekansan. Ko'nglim taskin topganda, rosa yarashishni yo'lini o'ylaganman. Astoydil xafa bo'lganding o'shanda. Tillani eslatishim bilan kulgansan. Yo'li oson ekan-ku degandim. Bir yarim kunda yarashib olgandik. Esingdami? Bularni nega yozyapman bilasanmi? Yuzingga kulgu yugurishini istadim. Men huvullatib ketgan ko'nglingga bahor kelishini istadim. Men bilan o'tgan xotiralaringni eslatishni istadim. Hamma o'g'illarimda go'sht, go'sht derding. O'g'illigini ma'lum qilib qo'yarding. Qizimiz Safiyada tort, tort deganingda osmonlarda uchib olib kelardim. Qizligini sezgandim. Ayniqsa chap tomonga o'girlarding-u pishillab uxlayverarding. Qizlar uyquchi bo'larkanda derdim. Chunki o'g'illarimda hech uxlamasding. Sevar, doim oyoqda bo'larding. Onam indama, qo'yaver uxlasin derdilar. Onamni erga to'ylar eding. Siz kirib ketavering, bir pas yotib chiqing. Charchadingiz desalar, jon deb kirib ketarding-a, uxlab-uxlab chiqib kelarding. Umrni o'tishini qara. Kechagina uchrashib o'tirgandik. Bir pasda 5ta farzand. Alhamdulillah. Menga polvondek o'g'illarni sovg'a qilgan Robbimga hamdlar bo'lsin. Sevaram, jannatim mening. Qalbimning parchasi, jonim, sen bilan butun edik. Seni yolg'iz tashlab ketmoqdaman. Rozi bo'l gullarning sarasi. Sevaram, sendan katta iltimosim bor. Alloh uchun bajargan.
farzandlarimizni o'qitgan, ularni ilmli qori bo'lishlarini niyat qilganman va doim Allohdan so'raganman. Seni va bolalarimni birovlarga sarg'aymasligingiz uchun, non, suvga zoriqmasligingiz uchun pul berib ketyapman. Sevaram, sen bundan-da ko'piga a'losiga loyiqsan. Lekin rozi bo'l. Qo'limdan kelgani shu bo'ldi. Usmon inshaalloh balog'atga yetganda onamni va seni hajga olib boradi. Yaxshi kunlaring hali oldinda, hammasi oldinda. Sizlarni Allohga topshirdim. Robbim sizlarni yolg'izlatmasin, qo'llab-quvvatlasin. Sefar, men yashagim kelyapti. Lekin yerimdan qolgan pullarni olib qo'ydim. Xatlarni hammasini o'qimadim. Vaqti kelganda yuragim siqilganda o'qiyman. Dardimga darmon bo'ladi. Usmonimni qaynonamlar qori qildilar. Zubayrimga 18 porani yodlatib qo'ydilar. Qaynonamlar bo'lmasalar, men bolalarimni eplay olmasdim. Qaynonamlar tahajjudga turganlardan keyin to bamdodni o'qimasdan yotmasdilar. Bamdoddan keyin esa bolalarimni yonlariga olib Qur'on yodlatar edilar. Sabr bilan, shirin muomala bilan, go'zal xulq bilan. Mening ishim doimgiday ovqat qilish, kir yuvish, dazmol. Ba'zan mijozim bo'lib qolgan bemorlar kelsa, ularga qarayman. Bo'lmasa yo'q. Davlat ishlarida ishlamadim. Ko'proq uyda o'tirishni afzal bildim. Bolalarimni mensiz, meni ishdan kelishimni kutib yashashlarini istamadim. Buning ustiga erimdan qolgan pullar yashashimiz uchun bemalol yetardi. Qaynonamlarning ishlari dars, dars va yana dars berish edi. Hech mening ishlarimga yoki oshxona ishlari osh ovqatga aralashganlarini eslolmayman. Boshlarini Qur'ondan ko'tarmas edilar. Nevaralarga Qur'onni o'ta go'zal sabr bilan o'qitib yodlatar edilar. Bir kuni choy ustida qaynonamlardan so'radim. Oyijon, qachondan beri namoz o'qiysiz? 6 yoshimda Alloh rahmat qilsin, onam namozga solganlar. O'sha o'qiyman, alhamdulillah. Qachondan beri tahajjudga turasiz? Yana so'radim qiziqib. 14 yoshimdan beri biron marta tahajjudni o'tkazib yubormadim. Doim o'qiganman. Tahajjudga ham Alloh rahmat qilsin, onam turg'izib o'rgatganlar. Yoshim 70ga yetib qoldi. Umrim davomida ko'p xato ishlar qilganman. Bilmay gunohlar qilib qo'ygan paytlarim ham bo'lgan. Lekin namoz, ro'zamda qoqilmaganman, alhamdulillah. Doim vaqtida bajarib kelganman. Siz ham bolalaringizga namuna bo'ling, balam. Tahajjudingizni yo'lga qo'ying. 2 o'g'lim qori bo'ldi. Alhamdulillah, ularni ilm olishlari uchun Misrga jo'natdik. Qaynonamlarning maslahat va nasihatlari bilan men ham keyinroq Misrga uchib ketdim. Ilm oling, umringiz oshxonada o'tyapti, balam. Ertaga qiyomatda bu haqda so'ralaman, javobgar bo'laman. Sizni uy ishlari bilan o'ralashtirib, ilmdan to'sganim uchun jazolanishim muqarrar. 5 yil o'g'illarim bilan birgalikda Misrda o'qidik. Ora-orada ta'til paytlari uyga kelib ketardik. Boshqa farzandlarimni ham jonimdan ortiq ko'rganim, qaynonamlar ancha o'qitib, yodlatib dars berib qo'ygan edilar. Ko'p narsa o'rgandik. Vaqtimiz, pulimiz bekorga ketmadi. Vaqtni ham, pulni ham ilm olish uchun sarf qildik. Dunyo shu ekan. Bugun borsan, ertaga yo'q. Insonlar tug'ilaveradi, vafot qilaveradi. Qaynonamlar kasal bo'lib yotib qoldilar. Hech qayerimda og'riq yo'q, faqat kuchsizman. Oyoq qo'lim kuchsizlikdan titrayapti. Namozni o'tirib o'qishlarini iltimos qilsam ham, bor kuchlarini to'plab turib o'qirdilar. Oyog'im bor, qadam bosa oladi. Nega endi o'tirib o'qirkanman? Shu hollarda ham Qur'on bilan yashadilar. Yotgan joylarida bolalarimning Qur'onini tekshirib yotardilar. Ular yoddan o'qishsa, diqqat bilan quloq solib, xatosini to'g'irlab berardilar. O'limlardan bir kun avval choy tayyorlab yonlariga kirdim. O'ng taraf bilan yotgan hollarda duo qilayotgan ekanlar.
Robbim, umrimni seni to'atingga bag'ishladim. Seni dedim, boshqasini tanlamadim. Jannating uchun gunohlardan, haromlardan tiyildim. Sening jamoling uchun Qur'onni qo'limdan qo'ymadim. Robbim, menga atalgan o'lim yaqinga o'xshaydi. Dilim ham, tilim ham sening noming bilan o'chsin. O'lim onida zarracha chalg'ib qolishdan qo'rqaman. Jonimni og'ritmasdan olishingni so'rayman. Qabrdagi savol-javoblarimni oson qilishingni so'rayman. Qiyomat kuni meni jumla inson oldida sharmanda qilmasligingni so'rayman. Yuzimda nur bilan, qalbimda huzur bilan bu dunyoni tark etishni xohlayman. Ertasi kuni Azroil eshigimizni qoqmasdan kirib keldi. Men oyijonimning yonlarida qo'llarini ushlab yig'lab o'tirgan edim. Oyijonim esa pichirlab Qur'on tilovat qilar edilar. Bu arada shoshib-pishib qaynisingillarim kirib kelishdi. Hammalari avliyo onamizning yonlariga tizilib o'tirishdi. Hammaning ko'zida yosh. Qaynonamlarning yuzlaridan dona-dona ter tomchilari oqa boshladi. Biz rozi rizolik tilashdan boshqa narsaga yaramay yig'lab o'tiraverdik. Oyijonim eshikka qarab kelishdi. Qaddinglarni ko'taringlar. Salom beringlar deb o'zlari assalomu alaykum dedilar. Biz hayronlikdan shoshib qolgandik. Shu payt qaynonamlar kulib, Allohu akbar, jannatning go'zalligini qaranglar. Ko'zlarim qamashib ketdi. Allohu akbar dedilar u jon berdilar. O'lim kimgadir rohat, kimgadir azob. Har kim dunyoda yiqqan tergan nasibasini o'limi oldidan ko'rar ekan. Men shunga amin bo'ldim. Qur'on bilan, Allohning amri bilan yashagan qulini Alloh xor qilmas ekan. Yig'madilar, to'plamadilar. Abadiy yashamaganimizdan keyin nega mol yig'ayki derdilar. Uyimiz mushk isiga bo'g'ildi. Janozaga kelganlar nimani hidi bu deb ko'p so'rayverib bizni charchatishdi. G'assol keldi. Qaynonamlarni ko'rdi-yu, menga ham shunday o'lim ber Robbim deb uvoz solib yig'lab yubordi. Qaynonamlarning kulib yotgan yuzlari hammani hayratda qoldirgan edi. Men avliyo deb bilganim qaynonamlarni tuproqqa qo'yishdi. Allohning amrini bajarib, avliyolik darajasiga yetgan insonlarni kitoblarda o'qigan edim. Mening oyijonimni ham avliyolardan kam joylari bo'lmagan hech. Doim Alloh va Rasulini chizig'ida umr kechirganlar. Avliyo deganlarida ko'z oldimga faqatgina oyijonim keladilar.